biz siz bilan o'tgan ga nimani ko'rgandik qattiqsim lazerni ko'rgandik oxirgi ko'rgan nimamizda endi de demak keyin ko'radigan lazer turi bu yarim o'tkazish lazerla e gaz lazerlari hisoblanadi e, gaz lazerlari qanaqa nuqtai e, nazardan qaraladi bu yerda demak aktiv ishchi muhiti aktiv ishchi muhiti o'sha şey, gazlar gaz yoki gazlar aralashmasidan bo'ladi shunga ko'ra ular bir qancha turlarga bo'linadi masalan aytaylik o'sha inert gazda ishlaydiganlar işte, yoki bo'lmasa yok molekulyar gaz lazerlar deydi bunga o'sha karmonta asosidagi gazlar nimalar kiradi <coughs> lazerlar kiradi undan tashqari demak ekzemer ya'ni ikkita molekulani yoki ikkita nimani qo'shilishdan işte, hosil bo'ladigan la, lazerlar kiradi bular medtsinada ko'p bu ishlatiladi v turlarga bo'linadi shulardan sizlar bilan birinchi hozir biz tanishib chiqamiz gelinon lazerlari demak gelinon lazeri bu eng birinchi yaratilgan o'sha gaz lazerlardan biri hisoblanadi va o'zini o'sha yuqori darajadagi kogrentligi keyin aytaylik uchun qulayligi va nima deydi aksariyat qurilmalar uchun aksariyat o'sha e, gaz lazeri uchun etalon sifatida foydalanganligi uchun shu nuqtai nazardan va mana bu mm, ilmiy tadqiqotlarda man hozir oxirida qisqacha aytib beraman ilmiy tadqiqotlarda yoki bo'lmasa o'sha e, yuqori aniqlikka yoki yuqori darajada darajadagi ke, talab qilinadigan o'lchashlarda mana shu lazeri keng qo'llaniladi xo'sh bu qanaqa qilib ishlaydi yoki qanday o'zini nimasini amalga oshiradi bu yerda bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak ikkita lazer gazni aralashmasidan foydalanadi bu lazerda birinchisi bu geli lazeri ikkinchisi neon bu yerda asosiy nurlanish yoki asosiy ishchi gaz sifatida bu neon gazi ishlatiladi yordamchi yoki bo'lmasa ui yordamchiligini hozir birga eslaymiz yordamchi gaz sifatida geliy atomlaridan foydalandi eslaringda bo'lsa biz elektr damlashyoki elektr uyg'otishda işte, ikki xil turdagi to'qnashishlarni ko'rgan edik ya'ni birinchi tur to'qnashlar bordi bunda o'sha elektron kelib molekula yoki e, e, atom bilan urushib to'qnashardida uni uyg'ongan holatga olib chiqardi и ikkinchi tur to'qnashishlar bor ikkinchi tur to'qnashishda atom boshqa bir atom bilan e, to'qnashgan holda uni uyg'ongan holatga olib chiqar edi endi yani, bu yerda mana shu ikkinchi tur to'qnashdan foydalaniladi ya'ni e'tibor qaratadigan bo'lsanglar e'tibor qaratadigan bo'lsanglar geliy bilan neonning asosiy holati va uyg'ongan holatlari orasidagi farq deyarli yo'q deyarli kam ya'ni bu degan so'z geliy atomlari birinchi tur to'qnashnasi ya'ni elektron bilan to'qnashish natijasida yigirma elektron voltgacha yigirma elektron voltgacha demak energiya olgan holda uyg'ongan holatga o'tadi mana birinchi holat keyin bu geliy atomlari geliy atomlari neon atomlari bilan to'qnashadida bu yerda de demak to'qnash noelastik bo'ladi ya'ni noelastik to'qnashishda nima new bo'ladi demak geliy atom to'liq o'zini energiyasini neon atomiga beradi va bu yerda neon atom nurlanishsiz energiyasini uzatganligi uchun neon atomlari darhol demak nima deydi uyg'ongan holatga o'tadi besh s holatiga o'tadi endi besh s holatiga o'tgan paytda besh esdan to'rt pga besh esdan demak uch pga va to'rt esdan uch pga o'tish bor bizga ya'ni o'tishga ruxsat etilgan besh esdan to'rt esga o'tishga ruxsat etilmagan bu kvant mexanika qoidalariga binoan ruxsat etilmagan chunki bular hali bir xil nima deydi daraja yoki bir xil holatli nimaga o'xshaydi sathga o'xshaganligi uchun endi besh yuzdan to'rtpaga o'tganda demak uch butun yuzdan o'ttiz to'qqiz mikrometr yoki bo'lmasa besh yuzdan uch paga o'tgan paytda demak olti butun yuzdan o'ttiz ikkiyu o'ndan sakkiz nanometr yoki to'r dan uch pga o'tgan paytda demak bir yuzdan bir yuz ellik ikki mikrometrli nurlanishdar hosil bo'ladi bu nurlanishlar demak uchta to'lqin uzunlikd yana boshqa mana besh yuz qirq uch to'lqin uzunligi bor boshqa to'lqin uzunliklari ham bor lekin asosan mana mana bu uchta nurlanish hosil bo'ladi undan keyin nionat uch pdan uch yuz sathga o'tadi demak bu o'tish qanaqa bo'ladi bu o'tish o'sha o'zaro to'qnashishlar yoki bo'lmasa energiyasini o'sha qizdirishga sarflash orqali o'tadi mana asasi, asasi otishi, de, bu, otari, bu, Kodiki, mana bu joyda bitta qiziq holat paydo bo'ladi uchesdan birinchi asosiy holatga qanaqa qilib o'tadi uchs asosiy birinchi asosiy holatga o'tishida bu idish devoriga borib to'qnashish hisobiga o'tadi xuddiki mana mia lampani ko'rgan bo'lsanglar o'sha ichki luminafr qatlamga borib to'qnashganligi uchun nurlanish hosil bo'lardi bu yerda idish devoriga borib to'qnashadi idish devorda bu neoatomlar borib o'tirib qolish holati paydo bo'lishi mumkind va shundaqa qilib turib demak sekin amalga oshadi keyingi holatda yana o'sha elektron bilan to'qnashadi deyli tepaga ya'ni uyg'ongan ikki yz sathhga chiqadi keyin u to'qnash o'sha nurlanishsiz mana bu neonatom bilan to'qnashadi uni uyg'ongan holatga o'tkazadi va hokazo hokazo ana endi savol tug'ilishi mumkin qanaqa proporsiyada olamiz e, nimani geliy bilan neonni nisbatini e, bu narsa nurlanish quvvatiga bog'liq ravishda bo'ladi e, beshga bir nisbatdan o'nga bir nisbatgacha olinadi ya'ni gene, de, e, geli ge, demek, e, bu nima degani beshta geliy atomiga demak bitta neon atomi to'g'ri keladi bu birinchi nimai yoki o'nta geliy agar biz nimani quvvatni oshirmoqchi bo'ladigan bo'lsak o'nta geliy demak bitta nean to'g'ri keltiadi nimaga tezroq uyg'ongan holatga o'tkazish uchun savol bormi mana bu ishlash nimasi bo'yicha nima deydi fizikasi bo'yicha ish n asosiy o'tish ya'ni nurlanishchu besh yuzdan to'rt pga besh yuzdan uch pga to'rt yuzdan uch pga e mana mana <türk> o'tish bu sovish endi <coughs> yana qanaqa savol bor man konstruksiyaga o'tishdan oldin mana endi bitta savol tug'iladi masalan oddiy birinchi savol tug'iladi quyidagicha mana nechta nurlanish bor ekan ikkita nurlanishbo'yapti uchta nurlanish bo'lyaptih uchta nurlanish bo'lyapti asosan uchta o'zi aslida ko'p lekin uchtasi asosan savol tug'iladi qanday qilib shu uchta nurlanishdan biz bittasini yoki o'zimizga keraklisini nima qilib olamiz ajratib olamiz tushundinglar mana savolni ya'ni uchalovi ham bir vaqtda ro'y beraveradi chunki buni ehtimolligi mana nazariyasini ko'rganmiz orqali uchta o'tishda ham nurlanish ehtimolligi bo'laveradi qanday qilib uchtadan bittasini ajratib olamiz birinchisi o'sha savollarga javob berish uchun man konstruksiyaga e, e'tiborlaringni qaratmoqchiman demak mana mana bu joyda o'sha nur trubkasini konstruksiyasi keltirilgan mana bu katot mana bu nima edi ana sizlar yaxshi bilasizlar elektr korsdan demak e, elektr maydonini qo'yadigan bo'lsak elektronlar qayerdan qayerqa qarab harakatlanadi juda yaxshi mana katatdanaot tasavvur <laughs> qiling mana katoddan elektronlar <laughs> chiqdi juda yam katta bu yerda maydon qo'yiladi taxminan ikki kilovat kuchlanish beriladi doimiy kuchlanish beriladi juda katta kuchlanish beriladi demak katoddan elektronlar <laughs> chiqib turib anotga tomon harakatlana boshlaydi va yo'lida yo'lida u nima bilan to'qnashadi giliy atomlari bilan mana geliy atomlar neon bilan to'qnashganda neyoni massasi kattaroq o'shaning uchun uni uyg'ongan holatga olib chiqaolmaydi geliy atomlari bilan to'qnashadida geliy atomlar bilan to'qnashish hisobiga uni uyg'otadi tushunarli endi mana <coughs> bu o'rtada qo'shimcha ravishda işte mana birinchi qo'yilgan narsa bu magnit maydon yoki plastinkalar qo'yiladi qo'shimcha qo'shimcha <coughs> <coughs> plastinka qo'yiladi nima uchun doimiy magnit maydon hosil qilinadiki sizlar yaxshi bilasizlar doimiy magnit maydonda zaryadlangan zarcha qanaqa kuch ta'sirida harakatlana boshlaydi eh, no, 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 no. eh, larens kuchi ta'sirida ya'ni aylanma harakat qila boshlaydi larens kuchi ta'sirida to'g'rimi yo to'g'ri aylanma harakat aylanma harakat qilayotgan <coughs> paytda magnit maydonda elektronni chiziqli harakatiga nisbatan aylanma harakati natijasida uning birinchidan qo'shimcha ravishda tezligi ya'ni energiyasi nimasi ortadi ikkinchisi boyagi yuza bo'yicha ya'ni kesimi yuza kesim kesimi ko'payadi chiziqlar <laughs> harakatga <laughs> nisbatan natijada geliy bilan to'qnashish effektivligi ortadi tushundinglar <laughs> endi bu ketdi keyingi etapda demak hozir <laughs> aytganimizdek geliy o'zini funksiyasini bajaradi va mana bu a o opdagi o'q bo'yicha nurlanish endi mana mana bu joyga qaranglar trubkani mana mana bu qismi va mana mana bu qismi ma'lum bir burchak ostida qirqilgan sizlar bryuster burchagini bilasizlarmi ha nima edi bryustr burchagi o'sha sinib o'tgan qaytgan orasi to'son bo'ladid ha yashang nimaniki nechigrasi tushish burchagi nechi bo'ladi o'shanda yoki biryustir burchak nechi gradus burchak ostida qo'yiladi ellik sakkizu o'ndan ellik sakkiz o'ndan yetti gradus ho'p nima anosi bor o'sha biryustr burchagini qanaqa yana boshqa fizik xususiyati bor agar biz nurni biryustr burchagi ostida tushiradigan bo'lsak to'la chiq uta burchak ostiga tushiradigan bo'lsak chiziqli qutlanga oddiy va g'ayrioddiy nurga ajratamiz hmm, ya'ni right. chiziqli qutblangan nurlanishni ajratb olish mumkin bo'ladi qarang biz trubkada bir yusta qo'yish bilan birga mana bu sxemaga e'tibor beringlar chiziqli qutblangan mana mana bu e vektori chiziqli qutblangan nurlanishni olamiz ya'ni bir vaqtni o'zida yuqori kagernlik va yuqori qutblangan nurlanishni olish imkoniyati bizda paydo bo'ladi mana shu trubkani burchag ostida joylashtirish hisobiga mana bu ustunlik tomoni sxemani ya'ni soddaligi va ustunlik tomoni ikkinchi masala mana bu yerda mana maabunaqani o'xshashlik qonun ya'ni p d konstanta bo'lishi kerak bu o'ziga xos qiymatga ega bo'ladi bu p d konstanta o'xshashlik qonuni shunaqaki boya biz aytdik mana mana bu uch s ga o'tishda shisha devoriga borib o'tirib qoladi dedik ana shu shisha devoriga borib o'tirib qolmasligi uchun va diametri masalan tezroq sovish uchun diametr bilan gazni bosimini nazorat qilib turadi bu qonun eksperimental ravishda topilgan eksperimental ravishda topilgan va har xil konstruksiya uchun aytaylik bu doimiy saqlanib turiladi ya'ni qirich agar masalan smob ustuni bilan ketadigan bo'lsa bosimi aytaylik o'rtacha qirq uch yoki qirq besh qiymatlar olinadi har xil e, jadvallari bu bor kitoblarda quvvatga e, qarab turib turli qiymatlarni olinadi yoki bo'lmasa ikkinchi bitta masala aytishingiz mumkin ana idish devoriga borib o'tirib qoldi nion atomlar qanaqa qilib nima qilamiz uni uyg'otamiz yoki joyiga qaytaramiz chunki gazni konsentratsiyasi kamayib ketib qoladiku bunda deyish mumkin unda eksperimentlar yana eksperimentatorlar bunga ham javob topishdi işte. anot bilan katotni o'rnini nima qilamiz almashtiramiz yo'q anot bilan katotni o'rnini almashtirsak ya'ni teskari yani, maydon qo'ysak mana bu idishni devoriga o'tirib qolgan o'sha iollashgan mana bu nima neon atomlari o'sha maydon ta'sirida nima qila boshlaydi joyidan siljib yana, yani, yana konsentratsiya joyiga keladi buni eksperimentda man o'zim bir necha marta qilib ko'rganman chunki trubkada quvvat kamaygandan keyin teskari bersangiz gazni konsensatsiyasi dastlabki holatga keladi hozir